Koronavirus balosidan saqlanish har bir davlatning eng muhim maqsadiga aylandi. Davlatimiz rahbarining odil siyosatlari, g'amxo'rliklari va adolatlari xalqimizga mana shunday sinovli kunda kuch va iroda bermoqda. Pandemiya boshlangan ilk kunlardanoq tibbiyot muassasalarini zarur tibbiy texnika va sun'iy nafas apparati bilan jihozlash ishlariga alohida e'tibor qaratilyapti. Barcha hududlar qatori Namangan viloyatining Kosonsoy tumanidagi tibbiyot muassasalari ham sun'iy nafas oldirish apparati bilan ta'minlandi. Mana bugun Kosonsoy tuman yuqumli kasallar shifoxonasiga davlatimiz tomonidan yangi zamonaviy tibbiy jihozlar olib kelib mana o'rnatildi. Bular 4 yangi IVL apparatimiz, ya'ni sun'iy nafas berish apparatlari, 1 raqamli rentgen apparati, 2 kislorod kondensat apparati, 1 elektroatsos apparatlari olib kelib o'rnatildi. Biz tibbiyot xodimlari davlatimizga, prezidentimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Ve va'da beramizki, bemorlarimiz uchun bor bilimimizni, shijoatimizni sarflab, bemorlar uchun sifatli tibbiy xizmat ko'rsatishga va'da beramiz. Biz xalqimizdan so'rab qolardikki, karantin qoidalariga to'la amal qilishlarini, uyda qolishlarini so'rab qolamiz. Biz esa ular uchun xizmat qilamiz va xizmatni doim o'z bilimimizni sarflaymiz.